Yo va hammaga salom, obunachilar. Bugungi videoda man Sirkpay Pro va Javlon O'zbek Pro. Bugungi videoda biz bildilaring, mana topinglarchi. Ha, to'g'ri. Biz bugun videoda Counter Strike, Javlon Counter Strike kartasini qurdi. Bugun biz Counter Strike o'ynab ko'ramiz, ikkalamiz Javlon bilan. Hammaga salom, obunachilar. Bugun man Javlon O'zbek Pro. Bugungi videoda esa man Counter Strike qurdim. Serverga ham obuna bo'lib qo'yaverasizlar, like. Bu esa hech qanaqa mod emas, obunachilar. Bu esa o'zimizni qo'limiz bilan qurilgan Mana kartasi. Man charchab ketdim, o'lib ketdim quribman, obunachilar. Mayli, cho'zmaymiz va ketdi. Ketdi. Mana. Ketdi. Mana yerda sandiqda narsalar bo'ladi. Hozircha biz bitta стак olma olamiz. Kamon tam. Man esa uyga ketdim. Ani man esa men boshlayman. Javlonda bunaqa shans ko'proq, chunki u o'zi kartani qurgan va unda Kartalar biladi. Ha, yo'q, man ham bilaman kartalarni. Секретный joylarni u ko'proq biladida. O'sha menga junaqa yoqmaydi, juda zo'r emas. Uchta oltin olaman, yetadi, ko'p ololmayman. Oltin nimaga sanga? Oddiy oltinli, bu зачарованный emas. Ha, oddiy oltinli olmami? Не зачарованный. Ki hozir и to'xta, никni отключить qilib qo'y, никni отключить qilib San qo'yish. esa лук olmadingmi? Ana лук. E, стрела chi? А стрела bunaqamda. E, to'xta, Blograzida никni отключить qilish mumkin bo'lsa kerak. Kir, boshqa hozir никni отключить qilib olaylik. Obunachilar, man что-то boshqa xayolda o'ylayotganman ekan. 1.20da mumkin bo'lsa kerak, man bilmadim. Blograzida ham ko'rgandim mumkinligini. San otmay tur, man yashin olay deyapman. Aho, bo'pti, mana. Xo'p. Hozir san ham, man ham yashingunimizcha vaqt ketadi. 1 minut vaqtmi, там nechidir vaqt ketadi. Bu shu nik ko'ringani menga yoqmaydi. Давай, ketdim. To'xta, ey yo'q, hali ketmadi. Mani ko'rmayapsanmi ish qilib? Yo'q, ko'rmayapman. Точно ko'rmayapsanmi? Okajon, baqa keling. Yo'q, qoch. Omad qo'y, urush ham bor yaqindan kelib. Ey, pichoq esimizdan chiqib qolibdi. Mana senga. Qo'l bilan urush. Voy, yo'q, qoch. Qoch, qoch, qoch. Ko'p здоровье ketdimi? Ha, Manda ham ko'p ketdi otganingda, почти yarim jonim ketdi. Yo'q, yarim emas. Там Ну, почти yarim. Obunachilar, bitta секретный joyni bilaman. Buni O'l. Uy! Yes! Yes! Birinchi raundda men yutdim. O'ldirsam bo'lardi, sana xo'p bo'pti. Undan ko'ra деревянный qilich solib qo'ysang bo'lardi. Hozir narsalaringni tashlab yuboryapman. Bo'lmasa, tezda bo'lib ketar. Voy, man olmani bir стак olyapman. Voy, tashalmayapman. A, mana hozir tashlayman. Давай, tasha. Tasha, tasha. Hozir Tushdi. kamoning tushyapti qo'lingga va o'qing hozir tushadi. Давай, tasha. Usha. Usha. Yana Endi стрела. Xo'p, ikkinchi raund ketadi hozir. Bu o'yinda esa Man uchta yutdim. raund bo'lmaydi-yu, tezda tugab qoladi. O'shaning uchun Там beshta raund bo'ladi. 5 tami, 6ta bo'lsa ham yaxshi bo'ladi-da. Voy, блин, uncha katta karta Давай. qilyapsan. Endi Xo'p. Endi sen uydasan, man ko'chada. E, yo'q, farqi yo'q, qaysi joyda ham yashayver endi, просто aytmoqchiman. Va xo'p bo'pti. Tayyormisan? To'g'risini aytsam, ha, mayli, tayyorman. Tayyormasan bo'ldi, ketdi bo'lmasa. Xo'p, hozir mana bu yerda. Mana ko'ryapsizlar. Biz shunaqada nima deyirdi? Nima qiladi u? Mod yo'qda bizda. Метка to'g'ri kallangga deydi. Qayerdan o'tmaydi? O, tegdi. Tegdi. E? PUBG ko'proq o'ynash kerak. PUBG ko'proq o'ynash kerak, ukam. Olma yeb olishi mumkin. Qoch, qoch, qoch. Tez, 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 tez. Mana bitta olma yeb olay. Aytib qo'y, yonimga kelib urib. Comeback qilaymi sani? Voy, yo'q. Давай, baqay. Ay. Manda boshqa olma qolmadi. Yes. O. Nima o'tirib oldim? Qoch, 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 qoch. Hozir bitta olma yeb oladi u yoqda. Dodimda. Obunachilar, qiyin bo'lyapti sani, uni qochish kerak. Крыса emasman, uni qochish kerak, obunachilar. Xo'p, biz hozir кулачный бой qilyapmizmi? Qo'l bilan urishyapmizmi, nima balo? Oh, chill. Comeback qilyapman, comeback, comeback, comeback. Yo'qol. Yo'q. Yo'q. Yo'q, yo'q. Xo'p. U olmasani mani o'ldirishingga chichagina qoldi. Короче, menga bunaqa qayni bermasin, nima deyirdi? A, mana narsalar. Men senga olaman. Bo'ldi. Narsam joyimda. Xo'p, 3-raund, 1-1, ikkita raundda, bitta raundda men, bitta raundda u yutdi. Hozir yashinib olishimizga vaqt beriladi. Tam Ikkinchi 5 ta olma olaman. Obunachilar, biz ko'p o'ynayapmiz-da, cheterlik qo'ying. Boya akajon, yo'lingiz bittamiz. Nima ekan? Men xohlagan joyimga yashinib Bitta olaman. uyda yasha. Men просто aytdim, sen aytdingmi? Niklar bor yomonda, menga yoqmadi shu. Nik borlish. Ammo kontrda yo'qda. Kontrda nik yo'q. Ну, bor nik просто. Obunachilar, oxirgi chuqur bor. Nimani Metti yana qanaqa Xo'p, ke 3-2-1 ketdi. ketdimi? Ha, ketdi. Давай, tayyormisan? Xo'p. Mana hozir mana bo'lyapti, mana. Qaraymiz. Shu kamon otganda unaqa yomondanmaydi. Yes. Voy, крыса olma yeb oldi. Manisi Olma yeb olyapti mana. Voy, qorong'i tushar. Прицел qilish kerak-da buning uchun. Mush. Uqlaringga uxlayapsan. Rostdan. Baqa kelar ekan. Oo! Keling baqa, keling baqa. Kayfmi olmay yurib, ha? Qochamiz, qochamiz, obunachilar, qorong'i tushdi, xo'rdan qochib Kelmaydi jonim. Yo'q, qochma, men seni o'ldiraman. Nimaga o'ldirolmayman? Ana comeback qilyapman. O'ldirolmaysan, o'ldirolmaysan. Baqirma. Hozir bitta kamonda otsam o'lasan o'zi. Yo'q, qoch. O'ldirolmaysan. Chunki menda kamon bor. Qochish kerak, obunachilar, qochish kerak. Uxlab ol bitta. Uxlab olaylik. Yo'q, farqi yo'q. Qorong'ida sanga nimadir g'alati qiladimi? Och. Eshik крыса. Yes, oynaga. Ey, manda qatyapti, o'shaning uchun man yutqizib qo'ya deyapti. Qaki qocholmasan. Ana endi jonim to'ldi. O, kamon bilan. Ey, biz PvP qilyapmizmi? To'xta, kamon bilan urilaylik. Mayli, kel PvP. Ey, kamon bilan. Yes, yutdim. 2-1 bo'pti. Voy, kam o'qiyni olib. Endi. Ha, mayli, endi uxlab olaman. Charchab ketdim. Narsani olib ol. Ey. Mana yerda o'qiyim bilan. Hozir. Endi ana sheli. Nima? Uyda turgim kelmaydi. Xohlagan joyingga yaxshini ol. Uyda, tashqarida o'ynamaymiz biz. Давай. Hop. Ana kun bo'ldi. Hozir mana ko'ryapman. Стоп. Ketmadimi? Man ertaga urush ketmas. Стоп, ko'tingni qisib qo'y faqat. Ey, mana yerda bunaqa qochgani joy bor ekan, zo'r joy ekan, to'g'risini Endi aytsam. Zo'r bo'lasiz. Ha. Ukam, hozir sani 3-raundda ham yutib qo'yaveraman manga. Qara, Давай. oppoq qilaman va tegishiga sal qoldi. Man senga yo'l qo'ymayman. Aleksandr Yo'qol. Stepanovich. Aleksandr. Ey, nima yugurib kelding? Menda juda qattiq qatyapti. Narsani olsang ber tez-tez. Axir bo'ldi, man qo'l bilan сразу urushmayman. Ey, nimcha sen qo'l bilan urishasan? Counter Strike'mi yo PvP Strike'mi? Man ham hozir aytdim, xo'p, bo'pti. Asabga tegyapsan jab. Senda necha Menda 2 stack edi. olmaydim man. Ey, cho'chqani bolasi bu yerda g'alati. Oo. Olmamchi ber tez-tez. Man olmayman. Menga baribir. Shu mani merim bo'lganda, mani o'zimni merim bo'lganda menda qatmaydi-da, saniga nimaga qatadi bilmadim nimaga. Endi menda rostdan ham yomon qatyapti. Короче, Man esa uyga ketdim. Короче, endi osложнение bo'ladi. Bizda вообще unaqa ishlatish mumkin emas. Nima deydi? Qo'l ishlatish mumkin emas. Ani уровень jicha средний ga qo'yaymi tezda jonni so'lib olishmasin uchun. И rostdan средний ga qo'y. Давай. Ketdi. Средний уровень qoldi. O'rtachaga qo'yib qo'ydim, mediumga. Mana hozir sen bitta joyda. Endi u jon tezda to'plamaydi obunachilar. Faqat olmaysan, tezda to'planishi mumkin, mayli. Xo'p. Baribir hamda Xo'p, hozir boshlanadi. 3 2 1 ketdi. Da. Xo'p. O, to'lovdizmi? To'lovdizmi aka? O, qo'l ishlatish mumkin emas, esingda bo'lsa. Voy, yo'q. Kel baqa do'stim. Qochma, nimaga qochyapsan? Sen menga keraksan hali. Ey, qanisan? Qotyapsan. Voy, qornim ochib ketibdi. Senga omad keldida, chunki qornim ochib ketdi. Yaq yonimga kelma. Yes, yutdim. 4-raundda ham men yutdim. Men 3 marta yutdim, sen 1 martami? Qanaqa? Ha, yo'q, ha, sen 2 marta, men Ha, o'n cho'ta tezda tugadi. Yo'q, 14 minut yechyapmiz. Ha, jicha yana yutsin. Ay, просто unchalik qilmadim. И go'sht Ama pishmadi. esa yutqizganimdan emas, просто yaxshi o'ynamadim. Ha, mayli. Hop, masalan, xayrlashib yuboraylik. Buni olaylik. To'xta, men olmay yeb olay, qornim shunaqa ochdi. Yugurolmay qoldim uni payt. Masa seni o'ldirib bo'lardim. Давай. И стрела. Hop. Ey, to'xtab tur. Bo'ldi, ketdi. Ketdimi? Salom, брат. Voy, cho'chqaga tegdim, sanga tegmadi. Ha, chunki man Voy, nima bo'lyapti? E, sansan cho'chqa. Mana cho'chqa degan odamni tezda o'ldirib qo'yaman. Man bunga не уверен. Voy, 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 voy. Voy! Minus Javlonbek Prime. Ahod botdi. Zo'r bo'ldi o'yin. Ha, mayli. Endi Bitta checherib ketdim, mayli. Nima qilyapti u? Sakrayaptimi divandan mapbalo? O'lyapti. Давай, o'l. Man xayrlashib olamiz. Hammaga xayr, obunachilar, sizlar bilan men edim Jon O'zbek Pro, xullas xayrlashuv Cirque Bravus. Bo'pti, hammaga xayr. Bugun biz kontra o'ynadik. Javlon mana shu kartani qurdi. Javlonga like va obuna bo'lib qo'yinglar. Kodda qurdi, baxti ko'p ketdi. Mana fontangacha ham qurib tashlabdi. Mazza qilib o'ynadik, lekin mod yo'qligi menga yoqmabdi. Mayli. Agar video yoqqan bo'lsa like va obuna bo'lib qo'yinglar va hammaga Like va obuna bo'lib xayr. qo'yinglar. Ikkinchi qismini kutinglar, boshqa joyida kartasida hammaga xayr. Xayr, obunachilar.